أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله. السلام بتور صلوات لا صلوات. شخوان دا يجب الإشلاح. يعني بلا تقول ده سلام تقول ده endi onada zahar bor, onani sutida, onani sutida zaharlanish bor. Xo'sh, bolaning ziyati nima bo'ladi deyiladigan deydi, nima chiqqan, astma bo'lib qolgan, shunaqa holatlar bo'laveradi. Bu dan boshlanib zaharlanish. Bola birinchi iste'moli sut bo'ladigan bo'lsa zaharlanish sutdan boshlanadi. Boshlanadi. Xo'sh. Shu bilan bolani jigaridagi buzilish. Jigar bu sutga oqsil bo'lganligi uchun ona zahar deb esa jigarini ham tutashadi. Demalar buziladi. Qon buziladi. Qonda aynishlik bo'ladi. Bolada bu nasib istamas. Qonda buzilish. Yerlaymiz. Tasiza may narsa. Dedi, nafa qoladi yo'lda. Bildiradimi? Uni bunday ushlab turib, g'alati bo'lib ketasiz. Mayli narsa bilan so'rasan. Xo'sh bo'larmi yoki chin farqi yo'q. Shunaqangi bir holatda bo'ldi. Sistemada buzilish bo'lib, o'sha qondagi zaharlanish alomatlaridan bittasi shunaqa. O'tda so'rasangiz, boshqacha narsa. A undan unaqa holat yo'q. Shuni so'rasiz kerak. Undaqa odamlarda terisi yurib oladi, ko'zlar yurib oladi, o'sha gumon tashxislar deb berganlarimiz bor, o'shandan bemalol ajratib olsa bo'ladi. Birinchi zaharlanish shu ona sutidan bo'lib qoladi. Buni davolanish usuliyatini o'rgatib o'tib ketamiz. Nima qilishlik kerak? Ona tug'ishdan oldin ko'r kasalli asal yo'qishlik kerak. Tug'ishdan ham oldin. Tushunarlimi? To'r kasalli asal. Bir 7 kundan 21 kungacha. Aynislar tug'ishdan tozalanadi. Jigar qonlar tozalanadi. Yo'ldosh tozalanadi, bola tozalanadi. Yurishdan ham sog'lom. Tezlari zahadan holi bo'ladi. Shunda qanga zahar ishlab chiqarish holi. Zahar, zahar kirib ketadi. O'sha zaharni ishlab chiqarish holatlari ham o'ylab. Tezlari tinib ishlaydi, faoliyatini chiroyli bo'ladi. O'zida ham qanga zaharlanish ko'kra har xil qanaqangi nagruzkalar bo'lib, bitta zahar tahlilanib, bitta shavolish holatlari kuzatiladi. 7 kundan 20 to'rt kasallik. E, Xudo xolasa, keyin tanam sog'lom. Planing bo'sh tuqqandan keyin uni bilsa nima qiladi? Unda ham tez to'rt kasal yasaldi. Ishlik uchun Xudo xolasa bu bola bemalol yemsa bo'ladigan darajaga chiqib oladi. Bizda nima xat bo'lsa, eng foydali narsa parvarin deydi. Shu bilan bola nogiron, kasal, ukol dori bilan katta bo'lgan, keyingi hayotlari ham bolaniki qiyin qoladi.
shuning uchun darrovda cho'lkasi qilmasdan ham jigar vazifasi Alloh jigar tozalash deydi. Asab sistemalargacha ta'sir doiralari bo'lib, bir kunda yumshatib beradi asab sistemalar. O'shuncha biz tavsiya qilishligimiz Alloh taoloning bergan ne'mati deb turib tavsiya. Shu bilan xudo xohlasa, sutdan zaharlanishdan xudo xohlasa. Endi keyingi holatlar, yana zaharlanishda turlari. Xo'sh. Boshqadir. Bola ovqatga kirib qoldi, yurib qoldi. Qattiq zaharlanish holati. Ovqatdan zaharlanish bo'ldi, zahar qonga tarqalib ketdi. Safroga emas, savdoga berdi, miyani qatig'igacha ketdi. Bolada anchayla buzilish holatlari. Bolada anchayla buzilish holatlari o'zini bolada istama, kechqurunga borganda istama qilish holatlari, qatlni uradi. Hammasi mana shu bolani zaharlangani, ya'ni zaharlangan yo oqsildi yo boshqa bir narsadan oqsildi. Safroga emas, safroga berishligi degani ko'ngil aynib, aynib tashlab oladi, qutiladi. Bu safro bilan savdoga berishligi degani butun sistema, asab sistemalari hammasini egallab oladi. Zaharlanadi. Ana shu inson savdoyi ham bo'lib qoladi. Savdoyi deb turib, savdoga berdimi, inson bodan yo'qotib qo'yishi, o'ziga har xil narsalar ko'rinishligi, bosh aylanishi, bolada holsizlanish, tinka qurish, bu narsalar bolada bolani zaharlanishlikdan dalolat beradi. Tushundingizmi? Qonda bolada zaharlanish bor. Hali aytganimizdek, rang qonda kamlik holatlarida hammasida u qarab ketavermaydi. Qarangdan qon kamlik bor-ku. Zahani holatiga qarab rang qarayman. Biz endi rangi oppoq bo'lsa qon kamlik. Qanchaga qarayib ketadi? Ko'rinishingiz so'rabsizsa. Ahlajon, o'sha qoyib bo'lib qoladi. Zaharlangan odamni terilar hamma o'zini ancha xususiyatini yo'qotib qo'yadi. Silliq aylanib qoladi. Keyin nima bo'ladi? Ranglarida o'zgarish holatlari, ko'zga har xil narsalar ko'rinish holatlari, aynan ishtaha qachon bo'ladi, ishtaha yo'q, o'tmaydi, jitsa yugursiz o'tirib olaveradi. Savoy tinkam ko'ryapti, g'alati bo'lib ketyapman, ko'ngli nima deyapti, shu ozgina narsa bersangiz ham xuddi shunday. Endi bunday holatlarda yana bitta narsa bo'ladi, bilgan ustiga tepgan degan o'zbek tilida qo'pol qanday holatlarimiz yaqindagi bir mikatlarni tortadi, yo'qni ko'rsagan hissiyot bo'ladi, ular tinkani battar qiladi. To sistemalarda kecha aytib o'tganimdek yorilib ketish holatlariga bu oziq ovqatlardan qanday bir holatlardan zaharlanish holatlari mana ko'p ko'rdik. Hozir ham mana uchrab turibdi dorilar. Oddiy mana yodamaringda dozasini kuchli qilib yahudlar berdi. Majburiyatiga so'ram keyin undan tashqari mana haligi dok bir maksi qancha nima bo'ldi, biz ularda keyin shu darajasini ko'rdikki, bizda yaxshi bo'lib ketganlar zaharlanib yaxshi bo'lib ketganlar nima deyiladigan ko'rib tarani tashxislarni yozib qo'ygan joylarimiz va arxivda qolib ketadi bor. Nima desa butun sistema zaharlangan. Safroga emas, savdoga berilgan. Bunun holatlari tez nimalarda qayd qilingan. Zahar deydi, kimikat.
ana shu ular yangi bir holat. Yana bitta zaharlanishda doridan zaharlanish turlari. Bu nima desa, jigarda davolaymiz deb beradigan dori. Alfabetlar deymiz, ya'ni gepatitlar. İşte mumkin xolos, faqat gepatit A. Jigarda qizib qolishligi xolos. Qolgan hammasi B, C, D, E deb yaqin to'la. Keyingi kasallikda jigarga qarshi ichilgan, jigarda davolanmagan dorilarni ta'sirini ostida alfabet paydo bo'ladi. Laboratoriyada hisobla kasalni davolayapmiz deyapti. Keyin nima deydi? Bu gepatitiz to'xtabdi deydi. Tugabdi. Ma'no paydo bo'ldi. Bilan bir gaplashsanglar aytadida. Ular shunaqa deydi. Bizda 100% yaxshi bo'ladi. Deydi. Mana uni bezda gepatitda bo'lpapti. Esa bo'lpapti deydi. Ayam bo'lpapti. Aslida qil alfabet ketaveradida. Bu hammasi jigarni davolayman deb insonda shunaqangi zahalab qo'yishlar, turib turishliklar evaziga shunaqangi holatlar bo'ladi. Endi bulardan keyin nima bo'ladi desa, qonda Alloh taolo shunaqangi bir siz bilan bizga Allohning qudratiga qoyil qoladigan tam qo'rqigan robbimni jigarni qondan tashkil qilib qo'ygan. Jigar qonni bizni ovqat hamma sistemalarimizni chiroyli obrazovka qilib beradigan narsani qondan qo'ydi. Shuning uchun qonlarga qolsa ham jigar rivojlanib joy-joyiga ketib ketadi. Tashkil bo'lishi o'zi qondan-da. Shuning uchun bu nima bo'lyapti? Zaharlanish. Keyin ha deydi jigar qachib boshladi. Teros. Bu jigar doimiy ravishda tamga go'zal hatto mehnatini qilib berayotgan asab sistemasini joylamasdan Alloh taolo chiqargan qo'ygan jigarimiz nima yo'lda jigar shu bilan ham berish boshlanadi. Bali begin endi hozir gapirsa yana yaqin ko'payib ketadi. Bu narsalarda hammasini Alloh taolo siz bilan bizga shunaqangi go'zal ne'mat bilan shifo qilyaptiki qo'yaverasiz. Asalni shifo qildim, shifo manbai qildim deyapti. Qarang endi. Asalni ichish tartibotlarini mana berib. Ya'ni nimaga deyadigan bo'lsa, ichish tartiblarida Alloh va Rasulidan olgan holatlarda chiroyli chiroyli holatlarda insonlarga tavsiya qilamiz. Chiroyli holatlarda qaldi qarangki shifo manbaligi asal iste'mol qilish boshlandi. 3 kun ichida oshqozonni tozalaydi. Chunki birinchi nima yangi standart olsangiz, to'g'ri kapitalni remont qilib olasiz, ko'rsatib. Qanday olsangiz, toza qilib olib turib, ya'ni dramatik ishlatishni boshlaysiz. Qo'shib yo'qsagandek Alloh taolo qilib berdiki sistemamizni birinchi tozalanadi. Ichaklar tozalanadi. Ichki sistemalar 12 barmoq ichaklarimiz qonli holatlarda uzun holatlar ishga boshlangan. Yaxshi yo'qmi? Asal zararli, kofir bo'lyapti. Xudo shifo deganmi? Nima ketyapti? Yaralanib ketyapti, turash ketyapti. Sistemalar tozalab bo'lyapti. 5 kunlik ketyapti. 5 kun 7 kun jigarni tozalab bo'lyapti. 7 kun, 9 kun, 11 kunga qolib qolmasdan tinkalarni tozalayapti. Tinkalarni tozalayapti. Keyin qo'lda harakat ketyapti. Qon 13-15 kunga qolib qolmasdan qon sistemalarni tozalab turib
qoratala oladi ham og'riq bo'lib qoladida. 17-18 kunda sistemalar tozalab bo'lib oyoqqa sistemalarda уже kapillarlar chiqib chiqib ketgan. 21 kunda normal narsa qolmadi. 21 kunlik lechenyani o'zida qarang. Shuning uchun asal toza bo'lsin deb men manitan toza bo'lsin. Mashinada qarang, uje bitta insonda sistema normal. Ichki sistemalarni jigarlar tozalan yaxshi uchun 21 tozalani bo'ladi. Birinchi bosqich o'sh buyoqlar tozalani bo'ldimi? Qarab ketdim, kapillarlar yorildim, chiqib ketyapti. Uyadi unab ketgan zahalar bo'ladi. Qalin mikroblar teridagi zahalar yag'im tuzda davomida bo'ladi. Birinchi bosqich gepatitni bitta ikkitasidan bosqich je jigar qatishish holatlari mutlaq o'zini ko'rsatadi. Uchinchi bosqichda sog'lomadan hech qanaqa uyni hatto aytamiz shakli berib o'tdiki mijozi ham yo'q, sog'lom uni ham yuradi yo'q, uni ham yuradi bo'ldi harakatda ayol naqadar go'zalda hozir shu narsadan foydalanamiz. Bu narsalar birortasi meniki emas. Men bu yerda hech kim emasman. Men umrimni oxirigacha qilgan gunohlarimdan toza rahmati bilan chekaralarman. Aytamanki, hatto aytamanu u oxirat to'g'risida gapira olmayman. Bilasizda kam gapiramiz. Nimaga desa g'alati bo'lib qoldi. Uzoq masalada manmas biz bu davolanish bizamiz bu davolanishyo'l yo'nalishlar nima qilay men bu yerda hech kim emasman faqat nima desa men shularni isbot dalili holatlarini jarayon hammasini olib borib chiroyli bo'ladida nima deymiz tashxiziyu tadbiri uni barcha masalalarida ketgan jarayon shu bilan qon masalalari insonda normativ holatdami endi qondagi keyingi mayda zaharlanishlarimiz meva mevalar meva iste'mollar hozirgi kunda uzr aytdik biz bu ibn sinolar qattayu biz qatta misolda ular shunaqangi insonlar bo'lgan Alloh lekin giyohlarga bergan tariflari bilan hozir foydalanib bo'lmaydi kimikal bo'lyapti nimani yeng kimikal hammasida kimikal o'zini haqiqiy mazzalari mevalarda ham qolmay qo'ydi endi ana zaharlanish bo'ladi inson zaharlanish bo'ladi yaxshi xudo bergan ne'mat asalni iste'mol qilamiz uni yedim orqasidan asal yeyoramiz bizni sistemamizdagi holatlarni tozalab haligi oshqozonga tushdimi masalan oddiy masalan hozir men yarimta nok yedim hozir eng arzon narsa nok ekan yaxshi 5000 so'mdan bir kilosi bor ekan dubadan chiqishlarda 5000 6000 7000 va 10000 endi uni obor bo'lsa qimmat sotishadi lekin shunday og'iz olinganda ham uni holat darajalarini shunday og'zimga kirish yanimdan keyin nima qildi orqasidan keyin asal yalab oldi
Bo'ldi, sekin ishga kelyapti. Nima qilsa, iloji yo'qda, u ham xunukat bilan bo'lyapti. Hozir vaqtimizda ham xunukat. To'g'ri, endi behiga ulangan nima ekan? Behiga ulangani bizni foydamiz o'zi. Behi xislatli meva-da. Behiga ulasa, ashu narsada yaxshilik bo'laveradi. Bobosini yaxshi bilasizlar. Behiga ulangan shuning uchun bir tomondan u nima qilsa ikkinchi tomondan bizcha asal iste'mol qil. Shuning uchun shunaqangi bir holatki mevalardan zaharlanish. Darrov asal iste'mol qilib olamiz, orqasidan yeb olamiz. Orqasidan yeb olsak biz haligi narsadan o'ziga kerakli narsani o'rganamiz. Zararli narsani o'sha zahoti qachon chiqamiz. Bitta changi bilan narsani olmaysiz, changini bunday qoqib yuborgan. Hattasi doirasida mevalarda shunaqangi bir holat. Endi botulizmdan zaharlanishni bilamiz. O'rgatganimizdan to'rt kasallik asar. Zaharlanish bo'ldi, qanchadan zaharlanish faqat yugur osib hammasini shunday yig'ishtirgan holatlarimizda bir kasal asal ichsam 10 daqiqada 10 daqiqada qutulib turibmiz. 10 minut vaqtimiz ketadi. 10 minut ichida botulizmdan zaharlanishdan hech narsa qolmaydi. 3 kasalni bitta bismillah bilan ko'tarib yuboramiz. 2 qoshiqdan yarim litr suvga qo'shilgan, ya'ni 6 qoshiq 1,5 litr suvga qo'shiladi. Bitta ko'tarishda ko'taramiz. Bitta tashlaydi, to'rt tengagacha tozalab tashlaydi. Nima qilinadi keyin? Sistema tozalanib oldi, yuragi boshlari tozalanib oldimi? Keyin shu bilan 5 minutini turib, qaramlikda suvni aralashtirib turib, qaynab ilimni qo'ying. Bitta ko'taramiz, bo'ldi. Shu bilan oldingi holat qanday yasmi? Unga qilib shu yerda nima degandek. Shuning uchun bu narsalarni faqat shu endi singib ketgan zahar bunaqangi holatlarda bo'lsa, Qur'on albatta kerak. Chunki hammasini chiqarib tashlaganda. Shuning uchun xronik kasallik, ki u narsa yig'ilib qoldi. Bir kuni olamiz. Haligina olingandan keyin biz bir tomonlama bo'lib qolish, og'ir holatga tushib qolishlarimiz bor. O'shuning uchun o'sha kun kelmasdan turib, vojib sunnatlardan tez foydalanib turib, bolalar, kattalar foydalansin, ham dunyoyi ham oxiratini to'ldirsin. Qon tozalashda nomer bir narsamiz vojib sunnat. Tushuntirdimmi? Bundan foydalanamiz. Xudo xolasa sog'lom qon. Bolani nima chiqyaptida? Birinchi savol berdi. Nima qilishni kerak desa, bolani qonini yuvish kerak. Tezlik bilan. Ukol dori maqsa, ya'ni kasal qattiq haligi narsani qaynatib yopish kerak. Shuncha davolandi, shuncha sarib bo'ldi, bo'lmadi-da, saqlab qololmadik-da deb qo'yishadi. Bu narsalarda buni o'zim ham guvoh bo'lganman. Ruxsat etinchini kimga bilmayman. Andijonda bir student shunday qo'limda javob berdi. Qo'limda javob berdi, shu jigarlar hamma yorib tugab pishib bo'lgan ekan. Klinikada javob bergan. Bitta o'g'il ekan. Faryodat degan otasi. Otasini noto'g'ri qadam tashlashini biladi. Qadami yaxshi emas edi. Keyin bolani o'lim holatini Alloh taolo meni qo'limda. Bola yaxshi bola, esli bola edi. Va bu otani kasofati bolaga yuradida iloji yo'q. Shuning uchun ota yaxshi bo'lsa bolalar ham sog'lom bo'ladi. Ana shunda
hali 2000 yil emasda adashmasam, hangi bolani olamni o'tgan holatiga o'zim qo'limda olamni o'tkazdim. Student bola jigar hamma toifalar va qamaganlar qolmagan oxirgi holatlarida olib borishga jon berish holatiga qo'limda jon bergan. Shuning uchun biz hamma narsani oldini olaylik, vojib sunnatlardan doim foydalanaylik. Kuzga kirish, mana hozir kuzga kirish, sog'lom uydagi qarindosh urug'larimiz, farzandlarimiz, ota ona kim sizdan qat'iy nazar tushuntirib yo'naltirib, ke xudo uchun shu Allohni nimasi asalicha ehson qilib darslarni o'rgatib chiroyli holatga chiqib qoladi. Bir marta qilgandan keyin keyingisiga sizni asal ehson qilishidan bolishdan tarmaga qarasiz, o'zi qilayotgan bo'ladi. Dedicha foyda topdimda dedi. Shuning uchun bizni yo'qdan bor qilgan Robbimiz organizm uchun bahorda, kuzda indas muolajasi yechimisi 21 kun holatida qilib turishligimiz ham siz bilan bizni sog'lom yurishlik yil 12 oy davomida sog'lom yurishligimizga kafolat. Aslida silasamati meni sunnatning ichida yurgan odam ba'zida deydi bu kasallikni ba'zida osmon osmonlarga chiqarib yuboramiz qarab turib men chakki yurganimdan shu farzand kasal bo'lmadimikin yo ayollar to'xta yerga itoat qilmasam xohlaganimdek ko'chada yursam shuni evaziga erim shunaqa holatda bo'lmadimi ahillarimiz kamayib ketib qolyapti. Bu narsa bu Alloh taoloni sinovlari va Alloh taoloni hamda bergan ne'matlari. Shuning uchun albatta Alloh taoloni balosini rahmati deb kutib olmasa chin mo'min har bitta holatda o'zimizdan bir qator ayb istab qo'yishligimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Hech bo'lmasa ash holatda biror bir istig'forda bo'lib qolishimiz, istig'forda bo'lishligimiz chunki vojib shifodami? Shuning uchun vojib sunnatlarga qaytaylik, sog'lom yuraylik. Alloh taolo bizni organizmlarimizni o'la o'lganimizcha xoh ayol xoh erkak o'la o'lganimizcha holatlarda chiroyli holatda qilib qo'ygan bo'lsa to'xtovsiz ishlaydi. Lekin hozirgi kunimizdagi zaharlanish ana qanday bir holatlarda evazida 40 ga kirmasdan erkaklarimiz 30 ga kirmasdan ayollarimiz o'tin bo'lib qolyapti. Shuning uchun xudo xohlasa vojib sunnatlarga qaytaylik, xudo xohlasa yaxshilik bo'ladi. Tushuntirdimmi? Savollar bo'lsa beringlar. Qon bo'yicha. Insult. Insult deb turib, bitta narsa aytiladi hozirgi kunda. Bir top bo'ldi. Ular tursa kam temalar bergan. Chiqishni ko'p gapirsa yana bir soatcha gapirib qolamiz-da. Ana shu insult degan temalarimizga, infarkt degan temalarimizga kirib ketsa bo'laveradi. Shunda organizmni qanday qilib tozalashlik uslubiyatlari hamma berib berib o'tgan. Biz uni oldini olganimiz ma'qul bo'ladi. Oldini olishlik davolashdan afzal. Vajib shuni ertaroq o'tdik. Aytdik-ku, bir umrga miyada, bosh miyada tomir yorilmaydi. Qur'on vaqtida o'qishimizda bir marta. Buni oxirigacha miyasi xohlasa o'sha temalarga kirsa shunaqa. Endi kechagi nima qilganimizni qon qo'yiq bo'ladi, sog'lom qon qo'yiq bo'ladi, kasal qon qo'yiq. U qon qo'yiq ekan, qatib qolibdi, tromb bo'lib qoldi, uni to'g'ri quyuq qon unaqa bo'lmaydi. Bilaman, meniki ham qonim qo'yiq, juda qo'yiq yuradi, juda yuqori yuradi. 160 qonim bo'lsa
davlatni ham 160 180 yil. Nima degani deyiladigan bo'lsa, organizm harakatini yurish turishini hammasiga tushuntiraldimi? Aytdimi, zuliy oldim. Bu yerda yiqildim. Bu yerda yiqilib u podvalli joyda bolalar ham bor. Kirib ketdi. Qo'llarim chilini chiqardi. Ular tahorat sindiradigan qon chiqmadi. Ko'rsatdim shekilli. Bo'lmasa unda albatta qon chiqadi, tahoratlar sinadi. Qon chiqmadi. Nima qilgan deyapti? Qo'lni bilaman deb bosib qo'ydim. Nimasi bu siz bilan biz shu darajada qon suyultirib qon sog'lom qon to'la vitamin qon hozir sizlar qiladigan payt kelganda tepada dadam buyruq to'xta degan buyruq shunda buyuradi. Mo'min odam qon qo'yiq bo'ladi. Gapmi? Bitta joydan chiqasi qolishlik bu takana narsa emas. Turilibdi. Bitta joyda undan to'pida bo'ldida qo'yunida jonini tikkan sahobalar. Kirib ochish kerak. Qisqacha 5 metr 4 metr mazvolda shotini qo'yib yugurib chiqib ketgan. 7 metr ekan, 9 metr. Qanday baland duvorlar bo'ylar. Chiqgan deyiladigan bo'lsa qalqon bor. Men qalqonga o'tiraman. Qilich bilan nayza bilan ketdim hozir. Qalqon bilan otishib o'tirganman. Shu qiziqmas. O'sha kitobni turishibdi. Qilichga tusham, nayzaga tusham, qiziqmas. Tavakkulni qarang Alloh taolaga. Otyapti. Tushib turib ashincha odam dushman. Ular bilan qilich bilan kurashib, rushi darvozani ochsak, musulmonlar ishg'ol qilyapti qalam. Haligi 37 ta joydan jarohat olyapti. Xolid ibn Malik aytardi, meni dedi, nevaralari degan nayzani undanlarga qo'lini siqib o'ynadi. O'piradi-yu endi bu narsalar o'piradi-yu ham. Qo'lini siqib o'ynaydi, o'ynadi. Shunaqangi holat. Shunday holatda ham keyingi jihodlarga yana qo'shilib ketyapti. 37 ta joyda. Aytamanmi? Bizda qonli suyuqligidan yana sanchi 37 ta joyda o'lib qoladi. Ikkinchi holat. Shuning uchun nima deyiladigan bo'lsa, qonni qo'yig'i bu yaxshi. Baquvvat bo'lsin, erkak kishi ham baquvvat bo'lsin. Ana shunda Xudo xohlasa yaxshi bo'ladi. Bormi yana savol bormi? Tushunarliga. Yaxshi. Savol bo'lmasa yakun qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ijtimoiy